Assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Toshkentdan Rossiyaga ketadigan reyslarimiz mana yo'lga chiqdi. Kimdagim ketmoqchi bo'lsa, ekrandagi raqamlarga telefon qilib bron qilaveramiz. Biz Rossiyaning barcha katta shaharlariga tashiymiz. Sanab o'taman: Moskva, Sankt-Peterburg, Krasnodar, Saratov, Volgograd, Rostov, Chelyabinsk, Yekaterinburg, Kazan, Ufa, Novosibirsk, Irkutsk, Vladivostok. Barcha katta shaharlarga tashiymiz. Joy bron qilish uchun oldindan bir kun, ikki kun oldin telefon qilib joy bron qilamiz. Nimacha joy bron qilish qanaqa bo'ladi? Pasport yoki pasportingizni Telegram yoki WhatsApp orqali tashab berib, joyni bron qilinadi. To'lovi mana shu avtobusga kelib o'tirgan payt qilinadi. Ketish kunlarimiz dushanba, seshanba, payshanba, juma kunlari 18:00 da Abu Taxiy qarshi stansiyasida yuramiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.